Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Mana sovuq mavsumi tushib, kunlar qisqarib, tun uzayyapti. Bu holatda quyoshdan yerga kelayotgan issiqlik energiyasi kamayadi. Buni hisobiga ko'pchilik shamollash holatlari ko'payadi. Endi buni profilaktika maqsadida vitamin D bilan vitamin C ni ko'proq berib turishimiz kerak bolalarimizga. Vitamin D ni 2 tomchidan 4 tomchigacha bir mahal nahorga berib turamiz. Vitamin C ni esa 1 tabletkadan 2 mahal, 3 mahalgacha beramiz. Vitamin D organizmda suyaklanishda ishtirok etadi, kalsiy fosfor sintezida qatnashsa, vitamin C esa antioksidant ta'sir qiladi. Organizmni immun tizimini kuchaytiradi va detoks, ya'ni toksinlarni chiqarishga yordam beradi. Bundan tashqari temir so'rilishini yaxshilaydi organizmga. Shuning uchun vitamin D ga boy mahsulotlarni ovqat bilan, vitamin C ga boy mahsulotlarni ovqat bilan ko'proq beramiz va vitamin C ni ham o'zini ham berib tursak, maqsadga muddao bo'ladi. Bolalarimiz salomat bo'lsin. Sog' bo'linglar.